Hammaga salom, sizlar bilan men Drake Minecraft. Короче, bolalar, biz bugungi videoda Build Battle olamiz. Build Battle'da. Короче, video boshlash oldin kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. Biz esa sirli mehmon bilan biz, короче, video olyapmiz. Ну да. Короче, Build Battle videosi boshlandi. Sizlar обязательно video boshlash oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Bo'lmasa video boshlandi. Let's go. Xo'sh, okey, qani boshlab oldik va Luna MC bizada. Xo'sh, mayli, ular gapirmaydi, chunki ancha uzoqlar biza. Короче, nima deb o'ylayapmiz? Va tugmani olamiz. Qo'yamiz. Birinchi kim bosadi? Mayli, siz bosing. Va nima tushganini keyin menga tashlash. I. Va ha ha. Ichib ketdi. Okey. Va olmosli кирка. Demak, hozir esa biz olmosli кирка ni yasaymiz. Да, shunga to'g'ri kelib qoldi. U bo'ldi, o'zingizni tarafingizga boring va olmosli кирка ni yasang. Okey. Tugadi. Endi esa, bolalar, biza tezroq va chiroyli olmos кирка ni yasaymiz. Xo'sh, endi esa biza boshladik. Buni esa bunday qilamiz va bunday. Bu yerga bunday edi. Xo'sh, okey. Xo'sh, buni bu yerga. Buni bu yerga shunaqa qilib qilamiz. Shunaqa edi. Xo'sh, endi esa buni bunday qilamiz va bunday qilamiz. Да, mana shunaqa edi. Bu burchaklarni esa sindirib tashlaymiz. Bilmadim, natijasini ko'ramiz. Hozir yashab beraylikchi. Xo'sh, okey, bolalar, sizlar esa обязательно videoga like bosib qo'yinglar, iltimos. Aktiv ancha tushib ketgan, aktivni ko'tarish kerak. Qayerga ketyapman? Nega bunaqa qildim? Bilmadim. Yaxshi qura olmayman menimcha men. Buni qaranglar. Shu ham narsami? Shunaqa bo'ladi. Да, обязательно, да. Nima deyapman? Xo'sh, endi esa buni bu yerga qo'yib mini кирка bo'lib qoldi bizada. Chunki buni original кирка ni o'zi yo'q-da. Вообще. G'alati bo'lyapti-yu. Xo'sh, o'zimga yoqmabdi lekin. Hop va hop. Да, meniki aniq mini кирка bo'ldi. Okey. Natijasini mayli ko'ramiz, keyin esa gapiramiz. Shu bir tomondan xato qilyapman-da. Qanaqasiga qiyinchilik bo'lyapti? Shuni tushunmayapman. Okey, mayli. Xo'sh, bizada Luna nima qilayotgan ekan? Okey, mayli, ularni ko'rmaymiz. Va unday, bunday, bunday, bunday ketganda, lekin menda qayerdadir xato bo'lgan. Yo, mayli. Qilaveramiz, oxirida ko'ramiz degan gaplar juda ko'payib ketdi. Hop. Endi esa yana bunday qilib ketaveramiz. Xo'sh, yoqmayapti menga o'zimga, вообще yoqmayapti. Nima bo'ldi bu? Buni bu yergami? Yo'q. Xo'sh, okey, bola, esa biza Luna MC'nikini baholashga ko'ramiz va 1 2 3 qani? Jinnimisiz? Nega bunaqa qurdingiz? 3D qurish kerak edi-yu. 2 deb quribdilar, 2 deb. O'zimnikini dabdala desam, mayli. Chiroyli ko'rinishga kiribdi, yaxshi. Dizaynga yaxshi e'tibor berilgan, lekin endi esa baholarni ko'ramiz. Da, shu baho sizga bo'ladi. Mana ko'ring. Okey, bunaqa kerak ekan, bu baho arziydi. Okey, endi esa orqa mashinasiga keling. Tushing pastga. Mana shunaqasiga keling. Tun tun tish, tun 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 tish. Ko'ring. Qanday, o'z fikringizni ayting, baho bering. Atroflardan, yon chetlardan ko'ring. Ne? Qayerni buzyapsiz? Hop, mayli, baholangchi. Okey, Luna MC bizaga baho beryaptilar va sizlar esa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Va bizaga berayotgan baho Ye. Qani, qani? Ha, mayli. To'g'ri, o'zimdan uncha zo'r emas, lekin shu ballga arziydi. Xo'sh, yaxshi va sizga rahmat baho uchun. Endi esa biz bo'ldi ikkinchi raundga o'tamiz. Endi ikkinchi raundda esa men bosaman. Qoching. Okey, вообще qoching. Okey va ha, telefon tushibdi. Bo'lmasa endi biz telefon ko'ramiz. Ha, yo'qoling bu yerda. Dam, dam, i bam. Da, yaxshi ketyapti menimcha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Oo, zo'r bo'lyapti bola. Xo'sh, okey. 2 3 4 5 6 7 8. Aha, yaxshi chiqyapti. Okey bola, hozir ozgina telefonni kattalashtirdim va ekranni qo'ydim. Endi esa orqasini ishlarni boshlaymiz. Okey. Bularni buzish kerak va yana hozir videoni kerak ichida. Xo'sh, okey bola, mana shunaqa chiqyapti. Bizlarda ochiq telefon bo'ladi menimcha. Bilmaymiz. Hozir endi ko'ramizda. Xo'sh, okey, sizlar esa aniq da shuncha mehnat uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishinglar kerak. Okey, bizada normal ketyapti. Xo'sh, yaxshi. Aha, endi esa tepasini mana bu bilan yopib ketamiz. Hop, hop, bam. Endi esa mana bu yerdan aha. Shunaqa joylari bor telefonda, agar kim bilmasa bilib olsin. Mana bu yerni mana bunday qilamiz. Pam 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 va endi mana bunday qilamiz. Okey, endi esa Nokia yo'q. Shunaqaday ushlayapti. Buni bunaqasiga, buni esa ayo buni bu yerga qo'yamiz, yana esa bu yerga qo'yamiz va endi biza tayyormiz. Luna MC'ni so'radim, o'sha bo'lgan ekan. Shuning uchun endi men birinchi bo'lib 12 ga boraman va uni Nokiasini qarshi olaman. Eh, bu telefonni kamerasi ham yo'q, namuncha zo'r telefon. Yexi. Shuning uchun biz endi bunga o'zinglar ko'rasizlar qanaqa baho beraman. Ну да. Shu bahoga arziydi bu telefon, kamerasi yo'q. Endi esa menikiga boramiz, orqama chalab keling. Tum tushdim, tushdim. Mayli, to'g'ri kelavering. Meniki yap-yangi, hali hech kim ochilgan-u, lekin nima qilmaganda. Mana короче. Da. Shunaqa telefon. Orqasida kamerasi ham bor. Orqasini ham ko'rsangiz чётко. Okey, menimcha sizga yoqdi degan umiddaman. Kamerasini qaranglar bitta. Xo'sh, endi esa bu yerga taxtachaga o'z bahongizni yozib qoldiring. Men esa kutaman. Tezroq bo'ling, iltimos. Xo'sh, kirka, unday, bunday, ye. Kim bitta tashladi bu kirkani? Okey, baho esa xo'sh, undan nechi va mening telefonim nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Xo'sh, va 10dan 6. Iye, sizniki mayli, to'g'ri. Endi esa okey, mayli. Biz keyingi raundga o'tamiz. Endi esa biz 3-raund va yana siz bosasiz. Okey, uzoqlardan tur. Bosing. Ichingizdan o'tib ketar ekan, g'alati ekansiz. Sizda esa menga tashlangchi, o'qib ko'raman. Oddiy olmani quramiz. Bo'lmasam bo'ldi, siz yaxshi boring. Biz esa oddiy olmani boshladik, bolalar. Oddiy olmani boshlaymiz. Raqsga tushamiz. Xo'sh. Xo'sh, bolalar, endi esa biz oddiy olmani quramiz. Ну, bu osonroq. Bunda aniq men yutaman, bolalar. Xo'sh, pastiga necha blok? 1 2 3 1 2 3 4 5 6. Okey, 6 ta blok ekan. Aha. Yaxshi. Bu yerga ikkita ekan. Aha. Pastdagini sindirib, buni bunday qilamiz da. Okey, bizni olmamiz zo'r chiqadi, bola. Pikselida zo'rman u. Mana уже aniq keyin o'tishi. Xo'sh. 1 2 3 4 5 6. 6 ta tepaga. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 7. Endi esa 6 ta bitta bunaqasiga ekan. Xo'sh, okey, olmada aniq men yutaman, yutmasam iya, qanaqasiga? Pikselda yutmasam. Xo'sh, endi esa 1 2 3. Demak, 3 ta bu yerga. Da mana 1 2 3. Da 3 ta bo'ldi. Va endi bitta pastga tushar ekan. Shunaqasiga keyin esa nima? Bu tarafdan yana bitta qilib ikkita blok. Okey. Mana shunaqasiga da, menimcha to'g'ri chiqyapti. Va keyin esa yo'q. A. Nima? Iya, qanaqasiga noto'g'ri bo'lyapti? 3 ta, aha. Ozgina tushunmay qoldim-ku bu yog'ini. Bu yog'i nima bo'ldi? Yana ikkita blok joy qolishi kerak edi bu yerda. Okey, mayli, bu yerini endi o'zimdan aytaman. Xo'sh, okey. Xo'sh. Okey, bolalar. Hop, mayli. Tam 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 ekan. Tam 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 tam. Mana tam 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 deganlaridek. Xo'sh, endi esa buni bu yerga qo'yamiz va keyin bargini esa 1 2 3. Okey. Buni ham kerak ekan bizga. Aha. Aha. Aha, shunaqa ekan. Va keyin esa 3 ta bunaqasiga, 2 ta bunaqasiga. Xo'sh, 3 ta bunaqasiga. Hozir va da bo'ldi. Mana olmam tayyor. Bitta bunday, bunday. Aha, bo'ldi. Okey, men bo'ldim. Buni ham seni so'rab ko'ramiz, bo'ldimi? Luna, bo'ldingizmi? Bitta xato bo'ldi. Aniq bitta xato bo'ldi. 1 2 3 4 5 6, to'g'rimi? 1 2 3 4 5 6. Ay, 7 ta qilibman-da, sizlar yoshlar. Pastga xato qilganman. Okey, endi esa bo'ldi, bolalar, biz Luna MCga boramiz. Luna MC. Nechta olma? Birinchisi jinni ekan. Ikkinchisi olmangizga men baho berishga qaror qildim. Baho da. Shu baho bu olmaga arziydi va bunga. Okey, bahoni ko'rgan bo'lsangiz, endi esa menikiga boramiz. Tushdim. Keling. Mana meni olmam. Endi esa baho bering. Undan 8 yoki 9. Okey. Tam tam tam. Okey. Xo'sh, menimcha bahoni qo'yib bo'ldilar va endi esa borib ko'ramiz. Va bizga baho 10dan 10. Yo, bola, bo'ldi, men yutdim, ha. Demaymiz va endi esa ketdik eng oxirgi 4-raundda. Endi esa bizada eng oxirgi 4-raund. Qo'sh bitdi. Tam. O, ancha oson. Menimcha siz endi 10 olasiz. Nima desangiz bu televizor. Ha, boring televizor qo'ying. Mana bizning 1-raundimiz, 2-raundimiz va 3-raundimiz. Endi esa bolalar biz 4-raundni quramiz. Let's go. Okey, endi esa buni bunday qilamiz, buni bunday. Xo'sh, men oddiy va cho'tki monitor quraman. Da. Va endi esa buni bunday, okey, okey. Da, shuni mana bunaqasiga qilib chiqaman. Da, bunga bo'ladi va keyin esa 1 2 3 4 5. Da, yaxshi. 5 tadan qilamiz. Va ancha yaxshi bo'lyapti, de. Zo'r bo'lyapti. Xo'sh, sizlar esa videoga like bosib kanalga obuna bo'linglar bolalar. Xo'sh, 5 tadan oshiramiz. 6 7 8 9. 9 bo'ladimi? Da, 10 bo'ladi. Xo'sh, 2 3 4 5 6 7 8. 8 bo'ladimi? Ha, 9 mana shu bo'ldi. Shuncha bo'ladi. Xo'sh, 1 2 3 4. Garchi shun bilan okey bola. Ну, короче, mana shuncha. O, okey, menga oson bo'ldi. Endi esa bu tomonini shunaqasiga qilib olamiz. Da, xuddi shunaqasiga bo'ldi. Endi esa buni bu yer bilan yopib chiqamiz. Ancha vaqtni oladi, shuning uchun videoni tezlashtirilgan kadrda ko'rasizlar. Okey. Menimcha ancha vaqtni olmaydi. Ana o'sha. Yo. Endi esa bolalar to'g'rilaymiz. Menimcha endi yaxshi bo'ldi. Da, yaxshi bo'ldi degan umiddaman. Xo'sh, okey. Sizlar esa обязательно bolalar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Da, Build Battle degan video bu kanalimda birinchi marta chiqyapti va yana chiqsinmi yoki yo'qmi kommentariy yozib qoldiringlar. Da, endi men bo'ldim. Endi aniq men bo'ldim. To'g'ri. Xo'sh, okey, nega? Nega olinmayapti, bro? Okey, mayli, sandiq olib ozgina joyimni bo'shatib olaman. Yexhe, nimalar bor? Okey, bolalar. Xo'sh, endi esa shu yerdan buzib da. Endi esa buni bunday, bunday qilamiz. Tam. Tam tam. Okey, shunaqa qilamiz va chiroyli dekoratsiyali chiqadi. To'g'rimi? To'g'ri edi. Xo'sh, endi esa bizga qora bilan oq kerak bo'ladi. Oqni bu yerga qo'yamiz va qorani bu yerga. Va endi esa men aniq tayyorman. Xo'sh, endi esa Luna MC'ni kutamiz. Да, let's go. Okey, endi esa Luna MC birinchi bo'lib menikini ko'radilar. Qani, kelsinlarchi. Okey. Xo'sh. Ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi? Да, yana keling, yana keling, yana keling, ko'ring. Orqalarini ham ko'ring, hamma yerini ko'ring va dizaynga e'tibor bering. Чётко qilganmanmi yoki yo'qmi? Baholarda ko'ramiz. Bu yerni qaramang. Tushundingizmi? Hech kim ko'rmadi, siz bilmadingiz. Okey. Xo'sh, endi esa bahoni ko'ramiz. Menimcha 10 dan 10 bo'ladi. Chunki bundan zo'ri yo'q. Bor? Bilmayman. Да, bilaman-da undan 10. Endi esa Luna MC'nikini ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar va biza endi ko'ramiz. Shumi? Video oxirida zo'r burilish bo'ldi. Shuning uchun endi esa shu baho. Video oxirida keskin burilish bo'ldi. Zo'r yasayotgan deb o'ylayotgandim. Xo'sh, mayli, shu bo'ldi. Hammaga xayr. Короче, bugungi video shudan iborat edi. Menimcha bu battle zo'r bo'ldi va короче videodan like bosib va kanalga obuna bo'lib, kommentariy yozib chiqib ketsangiz bo'laveradi. Короче, video tugadi.